Shinjon Uyg'uristonining Xotan bo'lgasi. Bu yer Xitoy tarkibidagi eng kambag'al go'shalardan biri. Biroq Pekin endi bu yerdagi Uyg'urlarni kambag'allikdan qutqarmoqchi. Chora qizil qo'y boqtirish. Mana bu yirik fermalarda 2 yoki 3 ta qo'zi tug'adigan maxsus qizil qo'ylar boqiladi. Mahalliy qo'ychivonlar bugun bu qizil qo'ylarni ko'paytirishga jalb etilgan. Ularning aksariyati natijalardan xursand. Cho'pon qanday boyiydi? Bu qizil qo'ylar 2-3 tadan qo'zilaydi. Lekin boshqa qo'y zotlari bilan aralashib keyingi paytlarda egiz qo'zi tug'ish kamayib ketgan edi. Xitoy endi ularning zotini tozalab, egiz ko'rishni 180% ga chiqarmoqchi. Qo'ylar 2-3 tadan qo'zi tug'adi. Bir mavsum qo'ylar soni 50 taga yetsa, demak, qo'ychivonning qo'lida $7000 bor degani. Shu asno qo'ychivonlik qashshoq Uyg'ur qishloqlarini boyitishi mumkin. Ammo Shinjon Uyg'uriston shaharlari keyingi yillari rivojlanmoqda. Lekin Uyg'urlarga ko'ra, bu taraqqiyot ularga emas, balki Xitoyning boshqa joylaridan Shinjonga ko'chirib keltirilayotgan Xan Xitoyliklarga ko'proq foyda keltiradi. Xalqaro hamjamiyat esa so'nggi paytlari Xitoy 1 milliondan ko'plab aksar musulmon Uyg'urlarni maxsus jamloqlarga tashlagan deb aytib keladi. Tanqidchilarga ko'ra, bu lagerlarda Uyg'urlarni kommunistlashtirish siyosati ketmoqda.